Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sizlarga hozirgi ko'rsatadigan videolarimiz Kia Bongo avtomashinalaridan bo'ladi. Aziz do'stlar, bu avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan Kia ko'krangdagi bortli avtomobil. Aziz do'stlar, bu avtomashinamiz egalari Asaka tumanidan, Andijon viloyati Asaka tumanidan. Mashinamizni orqa ko'rinishlarini ko'rib turibsizlar. Mashinamiz ideal sostyanada, mana oldi ko'rinishlari. Tumanli faralar yaxshi holatda, tumanli faralar bor, orqa ko'rinishi. Xo'p, aziz do'stlar, bu avtomashinamizga gaz o'rnatilgan, balonlari holati yaxshi holatda. Mana avtomashinamizni yon holatidan kalpachalar taqib qo'yilgan, ya'ni ravonni kalpachasi adashmasam. Mana aziz do'stlar, oldi balonlarimiz propan gaz qo'yilgan adashmasam. Aziz do'stlar, bu avtomashinamizni narxi 15 ming dollar ekan. Kelishilar ekan, kami bor oladigan bo'lsangiz telefon qiling deb yozib qo'yishibdi. Aziz do'stlar, qo'shimcha ma'lumotlarni bilaman desangiz 94564-1170 raqamiga telefon qilib qo'shimcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, bizani keyingi sizlarga ko'rsatadigan avtomashinamiz Kia Bongo avtomashinasi oq rangdagi. Bu ham 2010-yilda ishlab chiqarilgan 1-2 tonnalik. Xo'p, oq rangdagi Kia Bongo avtomashinasi. Tumanli faralar bor, balonlari holati yaxshi holatda. Aziz do'stlar, bu avtomashinamiz rasmi atiga bitta dona ekan. Qo'shimcha ma'lumotlarni olaman desangiz 99-408-5885 raqamiga telefon qilib qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, bu avtomashinamiz narxi 13,5 ming dollar. Gaz qo'yilgan, gazda yuradi. Bizani keyingi Kia Bongo avtomashinamiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan Andijon shahridan egalari. Aziz do'stlar, bu avtomashinaga 2 ta 80-tali gaz qo'yilgan ekan. Mashinamizni orqa ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Orqa ko'rinishi oq rangda, mana orqasi ochiq holatda. Bu avtomashinamizni oldi ko'rinishi tumanli faramizni bittasi almashgan, chunki bittasi sarg'ayib qolgan. Xitoyski variantidan qo'yilgan, xitoyski varianti shunaqa sarg'ayib qoladi. Aziz do'stlar, keyingi rasmlarini ko'rib turibsizlar, mana balonlari holati yaxshi holatda. Mana 80 tali metan gazimiz, orqa balonlari i zapaska ham bor ekan. Aziz do'stlar, mashinamiz yon holatidan mana orqa balonlari holati ko'rib turibsizlar, yangi holatda. Xo'p, bu avtomashinamiz narxi 13500 dollar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan, 2 ta 80-tali metan gazi bor. Qo'shimcha ma'lumotlarni olaman desangiz 90217-7741 va 90386-6009 raqamiga telefon qilib qo'shimcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, bizani keyingi sizlarga ko'rsatadigan Kia Bongo avtomashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan refrijeratorlik Andijon shahridan egalari. Xo'p, aziz do'stlar, mashinamizni bir ko'rib chiqsak, mana oldi ko'rinishlari, tumanli faralar yaxshi holatda, sarg'ayib qolmagan, bug'lanib, balonlarimiz holati yaxshi holatda, mana metan gazlarimiz bor, shaffofdan qo'yilgan ekan. Aziz do'stlar, mana yon holatidan ko'rib turibsizlar, atigi bu avtomashinamizda ikkita rasmi bor. Qo'shimcha ma'lumotlarni bilaman desangiz 91604-5800 raqamiga telefon qilasiz. Aziz, bu avtomashinamiz narxi 13 ming dollar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan, Andijon viloyatidan, ya'ni Andijon shahridan egalari, refrijeratorlik. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo 3 avtomashinamiz. Xo'p, aziz do'stlar, egalari Andijon shahridan, Kia Bongo 3 avtomashinamiz 17 ming dollar. Savdo furgoni, aziz do'stlar, konditsioner bor, abagrev rul, abagrev zerkal, oynani abagrevi bor, sideniki bor. Aziz do'stlar, 2 ta 100-talik metan baloni bor ekan. Xo'p, gruzopodyobnik 750 kg. Aziz do'stlar, avtomashinamizni oldi ko'rinishidan ko'rib turibsizlar, mana orqa ko'rinishi. Gruza podyobnik 750 kg shunday qo'yasizlar, o'zi ko'tarib beradi 750 kg-gacha. Aziz do'stlar, bu avtomashinamiz kapalak sumon. Mana bu yon holatidan ko'rib turibsizlar, 100 talik metan balon. Balonlari holati yaxshi holatda, mana ko'rib turibsizlar ichki ko'rinishi. Xo'p, aziz do'stlar, sidenasi podagrev, ruli ham podagrev ekan, oyna ham podagrev, ya'ni si degan. Xo'p, aziz do'stlar, bu avtomashinamiz yurgani 211172 km. Mana yon holatidan ko'rib turibsizlar avtomashinani va orqa ko'rinishi. Xo'p, mana bu yon holatidan Kia Bongo 3 avtomashinamiz, bu yon holatidan.
Mana orqa ochilgan holatda, yonlari ochilgan holatda 211172 km yurgan. Xo'p aziz do'stlar, bu avtomashinamiz narxi 17000 dollar. Aytib o'tdim, 2014 yilda ishlab chiqarilgan, Kia Bongo 3 Andijon shahridan. Kondisioner bor, rol isiydi, oyna isiydi, sidena isiydi. 752 kg gruzopodyomnik bor, ya'ni yukni ko'tarib beradi. 2 yuzlik metan balon. Xo'p aziz do'stlar, qo'shimcha ma'lumotlarni olaman desangiz, 90li 548-0380 raqamiga telefon qilib, qo'shimcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, keyingi Kia Bongo avtomashinamiz 2007 yilda ishlab chiqarilgan, egalari Andijon shahridan bortli avtomobil. Aziz do'stlar, Kia Bongo 2007 yilda ishlab chiqarilgan, probeg 410 ming yurgan, metan 100 E80 tali qo'yilgan, holati yaxshi deb yozib qo'yishdi egalari. Mana aziz do'stlar, yon holatlari va orqa ko'rinishlari, faralari, oldi ko'rinishlari, balonlari ko'rib turibsizlar. Mana aziz do'stlar, orqa ko'rinishidan bor yo'g'i 3tagina rasm bor ekan. Aziz do'stlar, bu avtomashinamiz narxi 11700 dollar ekan, 2007 yilda ishlab chiqarilgan, Andijon shahridan bortli avtomobil. Aziz do'stlar, qo'shimcha ma'lumotlarni olaman desangiz, 99906-6677 raqamiga telefon qilib, qo'shimcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Kia Bongo avtomashinasi 2008 yilda ishlab chiqarilgan, Farg'ona shahridan egalari, refrigeratorlik. Aziz do'stlar, bu avtomashinamiz yon holatlaridan ko'rib turibsizlar. Kia Bongo 3 1 tonnalik metan gaz balonlari bor. Balonlari holati yaxshi. Mana oldi ko'rinishidan ko'rib turibsizlar, mana bu joyda sal tilingan joyi bor ekan. Bu faralari tiniq holatda. Mana aziz do'stlar, orqa yuk soladigan qismida kondisioneri bor ekan. Aziz do'stlar, sidenamiz podogrev sidena. Mana oldi ko'rinishi, salon qismi, mana polilar bor ekan, rollari, mana tarpetka qismini ko'rib turibsizlar. Xo'p aziz do'stlar, bu avtomashinamiz narxi 10708 dollar ekan, ya'ni 10700 dollar. 2008 yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo 3 avtomashinasi, egalari Farg'ona shahridan, refrigeratorlik. Kelishilarkan narxi. Xo'p, qo'shimcha ma'lumotlarni olaman desangiz, 91148540 raqamiga telefon qilib, qo'shimcha ma'lumotlarni bilishingiz mumkin. 2018 yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo 3 avtomashinamiz, egalari Toshkent shahridan, refrigeratorlik avtomashina, probegi 35000 km ekan, O'zbekiston bo'ylab yuk tashish uchun litsenziyasi bor deb yozib qo'yishdi. Bu ba'zi do'stlar, avtomashinamizni ko'rib olamiz. Mana kalpaklar taqib qo'yilgan, yon holatidan ko'rib turibsizlar. Mana bu yon holatidan Kia Bongo 3 avtomashinamiz, refrigeratorlik, salon qismini ko'rib turibsizlar. Qahva qo'yib, ya'ni bakal-makal qo'yib yoki bakalashka qo'yib narsa qo'yadigan joylari bor ekan. Sidenalarimiz podogrev. Mana aziz do'stlar, oldi ko'rinishi, faralari tip-tiniq turibdi. Bu avtomashinamiz narxi 20000 dollar ekan. Kia Bongo 3 2018 yilda ishlab chiqarilgan, Toshkentdan egalari, refrigeratorlik. 35000 km yurgan, O'zbekiston bo'ylab yuk tashish uchun litsenziyasi bor. Qo'shimcha ma'lumotlarni olaman desangiz, 90345-97-29 raqamiga telefon qilib, qo'shimcha ma'lumotlarni bilishingiz mumkin. Avtomashinamiz 1 tonnalik 2018 yilda ishlab chiqarilgan, Samarqand viloyatidan egalari, bortli avtomobil. Aziz do'stlar, avtomashinamizni ko'rib turibsizlar, mana metan gazlari bor, kalpaklar taqib qo'yilgan, balonlari holati yaxshi holatda, mana ichki ko'rinishlari, sidenalarimiz, oldi ko'rinishi. Aziz do'stlar, faqatgina 3 ta rasm bor ekan. Narxi 18500 dollar ekan. Kia Bongo 3 avtomashinamiz 2018 yilda ishlab chiqarilgan, egalari Samarqand shahridan, bortli avtomobil. Aziz do'stlar, qo'shimcha ma'lumotlarni bilaman desangiz, 99940 5781 raqamiga telefon qilib, qo'shimcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin.